Bozorda болгарский larni narxi tushgan ayni damda bugun man sizlarga o'z uslubimda tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Idishga qiyma, piyoz, guruch, ziravor, bir osh qoshiq tomat, suv va yog' solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Avvaldan tozalangan болгарский larni ichiga Tayyor farshimizdan solib olamiz. Farshni juda ham zich solmang, aks holda guruch ishib, болгарский larni yorib yuboradi. Farshlari chiqib, bulyonimizni rangini buzmasligi uchun kartoshkani shunaqa parre qilib to'g'rab olamiz va videoda ko'rsatilgandek yopib. Qozonga ozroq o'simlik yog'i va sariyog' solib, piyozimizni qovurib boshlaymiz. Ketidan kartoshka va sabzilarni ham solib, birrov qovurib, pomidorlarni solib olamiz va biroz qovurib, ustidan болгарский larimizni taxlab chiqamiz. Qancha masalliq ishlatganimni описание da yozib qoldiraman. Ana endi болгарский larimiz ko'mgungacha ustidan suv quyamiz va ovqatimizga o'zgacha ta'm beradigan jambil va чеснок solib, tuz va ziravorlarni solib qaynatib olamiz. Qaynab chiqishi bilan gazni pastlab, past olovda pishgunicha qaynatamiz. Mana mazali mavsumiy taomimiz tayyor. Siz ham oila a'zolaringiz uchun tayyorlab ko'ring. Osh bo'lsin.